Barchaga assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Mana shu Volga avtomobili sotiladigan, ya'ni pikap. Ko'pchilik so'raydi shu avtomobildan. Mana qiziq bo'lsa, albatta qo'ng'iroq qilasizlar. 1985 yilda ishlab chiqarilgan. Mashinamiz dokumentida muammosi yo'q. 90 tonlik temir balon qo'yib qo'ygan. Bemalol 2 tonna, 3 tonna. Endi 3 tonna bo'lsa yotib ketadi-ku, ya'ni 2 tonna yukni bemalol ko'taradi. Mashinaning holati ideal, juda ham. Endi rabochiy mashina puliga yarasha, xudo xohlasa bersak ulab yursangiz ham bo'ladi. Uyda ishlamay turibdi. Oradagi odam bo'lsa, qiziqqan odamlar bo'lsa, aloqaga chiqib qo'ng'iroq qilishlari mumkin bemalol. Mana ichkarisi 2,5 metrmi, shunaqa. Narxi ham 2000 dollar kami bor. Albatta kamaytirib beramiz. Balon holatlari o'rtali holatda. Avariya bu kaltaygan joylarning endi unaqa strashni udar yo'q. Mashinamiz qolgan joylari hammasi endi qayta jihozda o'tgan. Murojaat uchun telefon nomerlarimiz 99lik 603 40 56 raqamiga aloqaga chiqarasizlar, albatta kelishilgan holatda avtomobilimiz sotiladi. Hamma yog'i joyida. Mana bemalol, ya'ni levaga chiqsangiz bo'ladi. Rasxodi yo'q. Olasiz faqat, ya'ni sraz ishga chiqib kelsangiz bo'ladi. Kimga kerak bo'lsa albatta qo'ng'iroq qilib, Afsona TV'dan chiqyapman desangiz, skidkasini qilib beradi. Pikap minaman deganlar o'zi biladi. Nechta tonna yuki bosishdi, qancha motori qanaqa, hammasini o'zi biladi. Bilasizlar, Volga juda baquvvat, ya'ni avtomobil bo'ladi. Mana hozir iloji bo'lsa motor qismini ko'rsatamiz. Motor holatlar. Metal ustunka bo'lgan. Kamchilik umuman yo'q, xullas hurmat obunachilar. Aloqaga chiqib qo'ng'iroq qilasizlar. Hammangizga rahmat, sog' bo'linglar. Kızım yaptı dedi.